Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan o'zbek adabiy tilining eng katta bo'limlaridan hisoblangan morfologiya bo'limi bilan tanishishni boshlaymiz. O'zbek adabiy tilining morfologiya bo'limi bu morf so'zidan olingan bo'lib shakl degan ma'noni anglatadi. Logos atamasi esa bu ta'limot degan, ya'ni shakllar haqidagi ta'limot. Shakl sifatida o'zbek adabiy tilida morfologiya bo'limida nima nazarda tutiladi? Shakl deyilganda morfologiya bo'limida so'z nazarda tutiladi. Biz o'tgan darslarimizda e'tibor bergan bo'lsangiz, xuddi shunaqa atama, ya'ni morf atamasiga duch kelgan edik. Ammo morfemika bo'limidagi morf atamasi bu asos va qo'shimcha kabi ma'nolarni ifodalar edi. Undan farqli o'laroq morfologiyadagi morf atamasi bu so'z degan ma'noni anglatadi. Demak, bundan tushunish mumkinki, morfologiya bo'limining asosiy o'rganish obyekti bu so'zdir. Ammo o'zbek adabiy tilida so'z asosiy obyekt sifatida nafaqat morfologiyada, balki leksikologiya bo'limida ham o'rganiladi. Xo'sh, morfologiya va leksikologiyada o'rganiladigan so'zning asosiy farqi nimada? Morfologiyada o'rganiladigan so'z grammatik ma'no ifodalashi kerak. Leksikologiyada o'rganiladigan so'z esa lug'aviy ma'no ifodalashi kerak. Lug'aviy hamda grammatik ma'nolar bular qanday ma'nolardir? Lug'aviy ma'no bu atamani biz leksik ma'no, atash ma'nosi yoki bosh ma'no sifatida ham e'tirof etishimiz mumkin. Lug'aviy ma'no deganda o'quvchi nimani tushunishi kerak? Lug'aviy ma'no o'sha so'zni, xohlagan bitta so'zni eshitgan paytingizda yoki yozuv taxtasida ko'rgan paytingizda insonning ongida paydo bo'ladigan ilk tushuncha. Masalan, gul so'zi. Gul so'zini eshitganimizda yoki bo'lmasa, uni yozuv doskasida yozilgan yozma holatda ko'rganimizda ongimizda paydo bo'ladigan ilk tushuncha bu o'simlik, gullash yoki gulsiz holatdagi o'simlik ma'nosidir yoki tushunchasi. Yoki bo'lmasa kitob so'zini oladigan bo'lsak ham xuddi shunaqa. Kitob so'zi bu o'qishga mo'ljallangan predmet ma'nosida ongimizda tushuncha sifatida saqlanadi. Demak, aynan mana o'sha tushuncha so'zning lug'aviy ma'nosi deyiladi. Grammatik ma'nosi esa xohlagan bitta so'zning, aniqrog'i xoh u mustaqil so'zmi yoki xoh yordamchi so'z turkumi, har bitta so'z turkumining, ya'ni so'zning grammatik ma'nosi mavjud. Bu nima? Grammatik ma'no deganda oddiygina qilib so'zning qaysi so'z turkumiga tegishli ekanligi tushunilishi lozim. Masalan, yuqorida aytganimiz gul so'zi aniqlab olsak, nima? Ya'ni ot so'z turkumiga tegishli. Kitob so'zi ham nima so'roqiga javob bo'lganligi sababli ot so'z turkumiga tegishli va u so'zlarning grammatik ma'nosi ot so'z turkumi deyiladi. Endi grammatik hamda lug'aviy ma'nolarni biz testlardan so'z orqali tushunishga harakat qilamiz. Xo'p, test so'zi bu qanday lug'aviy ma'noga ega? Test bu xuddi insho, diktant kabi o'quvchi bilimini sinashning, ya'ni sinovning bir usuli degan tushuncha sifatida ongimizda saqlanadi. Demak, bu tushuncha test so'zining lug'aviy ma'nosi deyiladi. Test so'zining grammatik ma'nosini esa biz yuqoridagidek aynan shu so'zga so'roq bergan holatda aniqlaymiz. Ya'ni test nima? Nima so'rog'iga o'zbek adabiy tilida ot so'z turkumi javob beradi. Ushbu so'zning grammatik ma'nosiga yanada chuqurroq yondash maqsadida uning grammatik shakllariga e'tiborimizni qaratamiz. Ya'ni lar hamda dan qo'shimchalari, ya'ni grammatik shakllari ko'plik yoki kelishiklar turkumiga kiradigan chiqish kelishigi kabi grammatik ma'nolarni beradi. Demak, umumiy qilib aytadigan bo'lsak, morfologiya bo'limi hamda o'zbek adabiy tilining leksikologiya bo'limida so'z o'rganilib, bu so'zlar aynan ikkita bo'limda o'zaro farqlanadi. Demak, morfologiyada o'rganiladigan so'z bu grammatik ma'no ifodalaydigan birlik bo'lishi kerak. Grammatik ma'no ifodalashi deganda biz yuqorida qaysi so'z turkumiga tegishli ekanligini deb izohladik. Ko'ramiz, qaysi so'z turkumlar qanday grammatik ma'nolarni ifodalaydi. Ot so'z turkumi. Ot so'z turkumi umumiy grammatik ma'noni ifodalashi uchun
unga xos bo'lgan predmetlik anglashiladi. Bundan tashqari ot so'z turkumiga tegishli bo'lgan egalik, ko'plik hamda kelishik qo'shimchalari, ya'ni grammatik shakllari ham mavjudki, bular ot so'z turkumining umumiy grammatik ma'nosini hosil qiladi. Sifat so'z turkumida shu so'z turkumiga xos bo'lgan grammatik ma'nolarni daraja grammatik ma'nosi yuzaga keltiradi. Ravish hamda son so'z turkumlarida ularning ma'noviy guruhlari shu so'z turkumining grammatik ma'nosini beradi. Ammo fe'l so'z turkumi o'zbek adabiy tilida mavjudki, bu so'z turkumi o'zining grammatik ma'nosini bo'lishli bo'lishsizlik grammatik shakllari bilan nisbat, mayl, zamon hamda shaxson grammatik shakllar orqali ifodalaydi. Bu grammatik ma'nolarni quyidagi so'zlar orqali izohlaymiz. Masalan, savollarimga so'zi. Savollarimga so'zi nima so'rog'iga javob bo'lganligi sababli ham bu ot so'z turkumi deya izohlanadi. Uning tarkibidagi lar qo'shimchasi ko'plik ma'nosini, grammatik ma'nosini, im qo'shimchasi egalikning birinchi shaxs birlik grammatik ma'nosini, ga jo'nalish kelishigi grammatik ma'nosini ifodalaydi. Oqish yoki ko'proq sifat so'z turkumiga tegishli bo'lgan bu birliklar o'zining tarkibida oq qanday, ko'k qanday so'roqlarga javob bo'lib, oqish belgining kuchsiz darajasini, ko'proq esa belgining qiyosiy darajasini ifodalab keladi. Yoki beshtacha so'zi son so'z turkumiga tegishli bo'lib, bu chama son umumiy grammatik ma'nosini ifodalaydi. Avval so'zi esa ravish so'z turkumiga tegishli bo'lib, bu payt ma'nosini izohlaydigan payt ravishi degan grammatik ma'noni ifodalaydi. Endi e'tiborimizni fe'l so'z turkumiga qaratamiz. Fe'l so'z turkumidan aytdik yoki yuborishyapti kabi birliklar aytdik so'zidagi d grammatik shakli o'tgan zamon grammatik ma'nosini ifodalaydi. K grammatik shakli esa shaxson qo'shimchalarining birinchi shaxs ko'plik grammatik ma'nosini ifodalaydi. Yuborishyapti so'zida yubormoq fe'liga birgalik nisbat qo'shimchasi qo'shilgan holatda yap hozirgi zamon ti uchinchi shaxs birlik ma'nosini ifodalaydigan shaxson ko'rinishi grammatik ma'nolarni ifodalab keladi. Demak, ikkala fe'l so'z turkumiga oid bo'lgan misollarimizda ham mayl shakli bu xabar maylida deya izohlanadi. Har qanday grammatik shakl bu grammatik ma'no ifodalashi lozim. Buni qanday izohlashimiz kerak? Grammatik shakl sifatida biz yuqoridagi so'zlarda, masalan, ko'kroq so'zidagi roq qo'shimchasini grammatik shakl deya e'tirof etamiz. O'zbek adabiy tilida grammatik shakllar degan atama bu ko'proq qo'shimchalarga nisbatan aniqrog'i, lug'aviy hamda sintaktik shakl esa uch qo'shimchalarga nisbatan ishlatiladi. Har qanday grammatik shakl grammatik ma'no ifodalar ekan, demak so'zlar o'zbek tilida umuman tilda grammatik shakllangan holatda yuradi. Grammatik shakllanish 4 xil usul bilan amalga oshadi. Birinchisi, so'z tarkibiga, ya'ni so'z asosiga lug'aviy hamda sintaktik shakl yasovchi qo'shimchalarni qo'shish orqali grammatik shakllantirishimiz mumkin. Masalan, onaxon, ko'chaga so'zlari xuddi shu usul bilan grammatik shakllangandir. Yordamchi so'zlarni qo'shish orqali ham grammatik shakllantirish mumkin so'zlarni. Masalan, ot so'z turkumiga ko'makchi so'z turkumidagi so'zlardan qo'shish. Masalan, sohil tomon yoki osmon uzra kabi birikuvlar, bular yordamchi so'z turkumlarini qo'shish orqali grammatik shakllanish deyiladi. Yoki fe'l so'z turkumiga ko'makchi fe'llarni qo'shish orqali yoki to'liqsiz fe'llarni qo'shish orqali ham so'zlarni grammatik shakllantirish mumkin. Masalan, aytib berdi, aytgan edi holatida. Yoki o'zbek adabiy tilida so'zlarni juftlash yoki takrorlash orqali ham so'zlarni grammatik shakllantirish mumkin. Masalan, juftlash orqali ota-ona, yaxshi, yomon, oq, qora kabi birliklarni, takrorlash orqali esa asta-asta, sekin-sekin kabi birliklarni misol tariqasida keltirishimiz mumkin. Demak, ushbu mavzumizga xulosa sifatida shuni aytishimiz mumkinki, so'zning grammatik ma'nosi bu barcha so'zlarga tegishli bo'lgan ma'nodir. So'zning lug'aviy ma'nosi esa bu faqat tushuncha ifodalaydigan so'zlargagina xos bo'lgan ma'nodir. So'zning grammatik ma'nosi u xoh mustaqil so'z turkumi bo'lsin, xoh yordamchi oraliqdagi so'z turkumlar bo'lsin, o'zbek tilida mavjud bo'lgan barcha so'zlarga xos bo'lgan ma'no hisoblanadi.
Fan olamida ma'lumki, azal-azallardan so'z, unga xos bo'lgan xususiyatlar insonlarni, ayniqsa olimlarni juda ham qiziqtirib kelgan. Shu xususda dunyo tilshunosligining asosiy hisoblangan hind tilshunosligi so'zlarni turkumlarga bo'lish, ularning o'ziga xos xususiyatlarini qat'iy ravishda o'rganib shunday xulosaga kelgan. Ya'ni dastlab ilk tilshunoslikda so'zni turkumlarga bo'lish hind tilshunosligida boshlangan bo'lib, ular otlar, fe'llar hamda yordamchi so'z turkumlariga bo'lganlar. Ikkinchi o'rinda Aristotel, ya'ni hind tilshunosligi falsafasiga asoslangan holatda yunon tilshunosligiga asos solib, ular so'zlarni otlar, sifat, son, olmosh, fe'l hamda yordam so'z turkumlariga bo'lganlar. Hind hamda yunon tilshunosligi asosida rus tilshunosligi ot so'z turkumi tarkibidan olmosh ravishlarini alohida ajratgan holatda fe'l hamda yordam so'z turkumlariga bo'lgan. Hozirgi o'zbek adabiy tilshunosligida biz so'zlarni turkumlarga bo'lishdan oldin ularning o'ziga xos bo'lgan quyidagi xususiyatlariga ko'ra ko'rib chiqamiz. Ya'ni so'z turkumga bo'linayotgan paytda mustaqil ma'noga ega yoki ega emasligi, mustaqil holda so'roqqa javob bera olishi yoki bera olmasligi, yoki mustaqil holda sintaktik vazifa bajarishi yoki bajara olmasligiga ko'ra so'z turkumlariga bo'linadi. O'zbek tilshunosligida bunday so'z turkumlar dastlab 3ga bo'linadi. Ya'ni mustaqil so'z turkumlar, yordamchi, oraliqdagi yoki alohida so'z turkumlari. Bu 3 so'z turkumi qaysi xususiyatiga ko'ra bir-biridan farqlanadi? Mustaqil so'z turkumlar yuqorida berilgan 3 xususiyatni o'zida aks ettira oladi. Yordamchi so'z turkumlar esa mustaqil so'z turkumlarga qo'shilgan holatda bu vazifalarni mustaqil holda bajara olmaydi. Oraliqdagi so'z turkumlar bular mustaqil va yordamchi so'z turkumlari oralig'ida qolganligi, ya'ni masalan, oraliqdagi so'z turkumlar sirasiga kiruvchi taqlidiy so'zlar xuddi mustaqil so'z turkumlari singari mustaqil holda lug'aviy ma'noga ega bo'lishi yoki so'roqqa javob bo'lishi sintaktik vazifa bajara olishiga ko'rib mustaqil so'z turkumlariga juda yaqin turadi. Ammo ayrim bir xususiyatlariga ko'ra hozircha ular o'zbek tilshunosligida oraliqdagi so'z turkumi deya talqin etiladi. Demak, mustaqil so'z turkumlariga ot, sifat, son, olmosh, ravish hamda fe'l so'z turkumlari kirsa, yordamchi so'z turkumlariga ko'makchi, bog'lovchi yuklamalar. Oraliqdagi yoki alohida so'z turkumlariga tilshunosligimizdagi undov, taqlid hamda madal so'zlar kiradi. Shuning bilan aziz o'quvchilar, morfologiya bo'lim va unga tegishli bo'lgan kirish mavzularga oid ma'lumotlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.